Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun Counter Strike 2 o'yinidagi yangi karta haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bu karta tez orada соревновательный, напарник va premier rejimlarga qo'shilishi ko'zda tutilyapti, lekin aniq sanasi qachon ma'lum emas, ammo karta ommaga taqdim etildi. Buni shunchaki karta iz Masterskoy degan joydan Steam orqali skachat qilib olib, bemalol do'stlaringiz bilan o'ynab, toki bu yoqqa qo'shilguncha trenirovkani qilib olishingiz mumkin. Cage kartasini qanday skachat qilib olamiz? Demak, подбор match turadi, hamma biladi. Sizda kirganingizda va mana bu karta iz Masterskoy degan joyga o'tamiz va pastda открыть Masterskoy bosamiz. Shunda Steam ochiladi. Steam sarlavhasi ochiladi va ushbu poisk bo'limiga Cage deb yozamiz. Cage deb yozganingizdan keyin birinchi mana bu Cage chiqadi. Men ko'chirib olganim uchun bu yoqda plus belgisi yo'q. Sizda mana bunday chiqib turadi. Ustidan bir dona bosib qo'ysangiz yetarli. Uzog'i 5 daqiqada xuddi mana shu joyda paydo bo'ladi. Xo'sh, bu kartada do'stlar bilan qanday o'ynaysiz? Barchani ushbu joydan, Druziya degan joydan chaqirasiz. Barcha ushbu kartani ko'chirib olgan bo'lsa, shuni ustiga kelib bir marta nachatni bosasiz va qarabsizki, do'st. Привет. Ko'rishingiz mumkin, B va A ga chiqib ketish yo'li bor. Botlar B'ga ketdi, men A ga ketaman. Xo'sh. Demak, birinchi navbatda aytib o'taman do'stlar. Ushbu kartada terrorga A ga push qilgandan ko'ra B ga push qilgan ancha osonroq, sabab kontrlar tezlikda A ga yetib keladi. B esa masofasi uzoqroq ekan. Bu yerda zil turibdi. Biz barchamiz taniydigan o'sha mashhur zil avtomobili. Azonasi, demak bu yoqqa chiqsa bo'ladi. Himoyalash uchun yaxshi. Lekin bu xonaga kirib bo'lmaydi joyimda. O'tib ketaver, og'a, ishingni qil. Xo'sh. Bu yoqda City ukraincha yozuvlar barchasi. Terrordan A ga o'tish uchun yana bir secret xona ekan. Ha. Ko'rdingiz, salqosi qarashda chaqib qo'yar. Demak, bu yoqdan B ga o'tib ketsa bo'ladi. Aynan shu joy. Chopib o'ynaladigan zona emas. Bemalol aqlni ishlatib, kallani ishlatib, xullas kalom aytganda krisani yo'qib olib o'ynaladigan zona ekan. Ham bemalol yashirib olish mumkin. Narigi tomondan bu yoqqa tushib kelsa bo'lar ekan, demak. Demak, ko'rib turganingizdek, kimgadir qiziq bu, kimgadir qiziq emas. Olov ustiga chiqsangiz kuyasiz. Ko'p kishi esa yo'q bu kartani, ammo bu karta qo'shildi. Bu eski CS:GO'da ham bo'lgan bu karta. Endi yangilab Counter Strike 2 ga ham qo'shishdi. Xullas shunaqa gaplar do'stlar. Demak, effektlari ajoyib. Olovlarga teksangiz kuyasiz. O'rganib olsangiz maza. Karta deb o'ylayman. 5 ga 5lar uchun. O'sha mashhur CS:GO'dagi case ochganda turadigan оружиялар. Xuddi mana shunaqa stilda turardi. Agar adashmasam, chiroyli qo'yish kerak. Bu yoqda esa SSR znagi. Bu karta ukrainskiy karta, agar adashmasam. Bu
Bugungi videomiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Ushbu kartani ko'chirib oling va do'stlaringiz bilan maroq bilan o'ynang va ushbu kartadagi tajribangizni oshirib boyitib boring. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bir dona like va o'z fikringizni kommentariyada qoldiring, obuna bo'lib qo'ying va videoni do'stlaringizga hech qachon chiqadi deb yurgan do'stlaringizga ulashib qo'ying. Shu mavzudagi videolar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta obuna bo'lishni unutmang.